Bu bayramı buzishinga yo'l qo'ymayman, yashil goblin. Mening bayramimga xush kelibsan, o'rgimchak. Xo'sh, yangi harakatimga nimalar deysan? Ular rostdan ham bayram uchun tayyorgarlik ko'rishayotgan edi. Voy, to'rlarim tugab qoldimi? Endi to'r ota olmaymanmi? Menga yashil goblinni to'xtatish uchun yordam kerak. Men o'rgimchak botimga qo'ng'iroq qilaman. Tressi, tura qol, Tressi. Menga o'rgimchak to'rlari kerak. U qizil qutida bo'lishi kerak. Yoki kukidami? Faqat iltimos, tezroq shoshi. Xo'sh, ularni topdingmi? Qani qaysi qovoqda senga tomosha ko'rsatay? Men seni tomoshangda kulmayman, sendan tashqari goblin. Hoy, topdingmi? Nahotki topgan bo'lsang, seni tanlab adashmagan ekanman. Ha, hammasi tugadi, goblin. O'rgimchak ziyofatimi? Ajoyib, lekin foydasiz. Axir bu tor emas, Tressi. Men bularni Milesning tug'ilgan kuniga yaratgan edim. Ha, mayli, bularga yana 1-2 marta ishlov berish kerak ekan. Xo'sh, kengisi nima? Bu ko'ngilli emas. Bu yerda bayramni men buzaman, sen emas. Menimcha uning bayrami tugayapti, Tressi. Shu harakatni davom ettiramiz. Ha, bunisi qanday xususiyatga ega ekan? Yo'q. Yo'q. Bu ko'ngilli emas. Meni pastga tushir. Ah, qayerga shoshilyapsan? Axir bayram endi boshlanmoqda. Voy. Xo'sh, nima deysan, Tressi? Rostdanmi? Goblin ajoyib bayram nishonlovchi ekan va shahar ham xavfsiz. Aholi bemalol bayramdan zavqlanishi mumkin.